Kun xabari. Mamlakatimiz qonunchiligiga asosan sudlar tomonidan chiqarilgan hukm va qarorlar so'zsiz ijro qilinishi to'g'risida qat'iy belgilangan. Ma'lumki, davlatimizda insonparvarlik aqidalari ustuvor bo'lganligi uchun ham bugungi kunda ko'pchilik jinoyat sodir qilgan shaxslar jazoni ijro etish joylaridan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilinayotgan yoki jazosini yengilrog'i bilan almashtirilib, jazoni ijro etish joylaridan ozod qilinib, emin erkin o'z oilasi bag'riga qaytib kelib, sud tomonidan tayinlangan jazoning qolgan qismini Batya xizmatida o'tib kelmoqdilar. Jumladan 2021-yil 26-aprel kuni jazo muqarrarligini ta'minlash maqsadida mahkumlar ongida qonunga itoatkorlik hissini uyg'otish borasida jinoyat ishlari bo'yicha Xiva shahar sudi bilan hamkorlikda sud yig'ilishi o'tkazildi. Sud jarayonida Xiva shahar ichki ishlar organlari probatsiya guruhi hisobida turib, mehnatga halol munosabatda bo'lgan, sud tomonidan o'rnatilgan ta'qiq va cheklovlarga to'liq rioya qilgan, o'zining xulqini ijobiy tomonga o'zgartirgan 7 nafar nazorat ostida shaxslarga nisbatan bir muncha yengilroq jazo qo'llanilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan ular tayinlangan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda jazodan ozod qilindi. Mana bugun sud prosesi bo'lib o'tdi Xiva shahrida. Mana tayinlangan 2 yil 6 oy jazosi tayinlangan edi. Xiva shahar sudyalari tomonidan hozir bugun bo'lib o'tgan prosesda mani shartlar ustida ozod etildi. Buning uchun prezidentimga, yurtimga hamda mana shu sudyalarimizga rahmat aytaman. Ham bu ishlarni boshqa takrorlamasga harakat qilamiz. Va'da beramiz. O'tkazilgan sud jarayonida mahkumlar ongida qonunga itoatkorlik, insonga, mehnatga, ijtimoiy turmush qoidalari va an'analarga hurmat munosabatini shakllantirish tizimini takomillashtirishda o'zining ijobiy samarasini beradi. Kun xabari.